Hurmatli dostlar, Angliya poytaxtiga, London shahriga xush kelibsizlar. Avliyo Pul ibodatxonasi Anglikan ibodatxonalarining ichida eng mashhurlardan biri. Ushbu joyni o'zi Londonning eng baland joylaridan biri deb hisoblanadi, chunki nomi ham shunga yarasha, Ludgate. Ushbu ibodatxonaning qurilish yillari 1675-yilda boshlangan va 1708-yilda tugatilgan. Agarda balandligiga e'tibor bersangiz, 111 metr. Ushbu ibodatxonani mana tepada turgan kupolga yaxshilab qaranglar. Uning ichida 3ta galereya bor. Ya'ni birinchisi bu ichki galereya, u ichki galereyaning yani ikkinchi tomi bor. Uni o'sha arxitektorlar berishgan, ya'ni pichirlashish galereyasi. Nima uchun? Chunki u galereyani bitta joyda turib, bir chekkasida turib, bittagina so'zini sekingina gapirib qo'ysangiz, galereyani nariyo tomonda, ya'ni 32 metr narida bemalol odamlar eshitishi mumkin. Bu akustika nuqtai nazaridan shunaqa bir sirlar. Qolgan 2ta, demak, galereya ular tashqi galereya deb hisoblanadi. Ular tillodan va toshdan qilingan. Ushbu ibodatxonada 1981-yilda Prins Charles va Prinsess Diana'ni to'ylari bo'lgan. U paytda Buyuk Britaniyaning eng qimmatbaho to'yi deb hisoblangan. Chunki ushbu to'yga ketgan xarajat 1981-yilda 3 million funt sterling bo'lgan. Bu yerga taklif qilingan insonlarning soni 3.5 mingdan ortiq bo'lgan, lekin bu jarayonni butun dunyodan 750 million odam tomosha qilgan. Ushbu joyda agar ichkariga kirsanglar, afsuski ichkarida video qilish mumkin emas. Lekin xudo xolasa 10 ning keyin paytingizda albatta ichkariga kiringlar, chunki Buyuk Britaniyaning eng mashhur insonlarining qabrlari aynan mana shu yerda. Admiral Nelson, Gersek Wellington, Henry Moore, John Dodd va eng asosiysi mana shu ibodatxonani qurgan inson Christopher Wrenni ham qabri bor. Har bir qabrning ustida juda bir chiroyli noan'anaviy bir ekstraordinar toshlar bor, ya'ni ularning haykallari. Lekin Christopher Wrenni, ya'ni arxitektorni qabrining ustida hech qanaqa haykal yo'q. U yerda faqatgina latin tilida shunday gaplar yozilgan. Mana shu qabrimning ustida turgan inson. Agarda meni haykalimni, ya'ni qabrimning ustidagi turgan haykalimni qidirayotgan bo'lsang, unda atrofingga qara. Mana shunda deganda o'z vaqtida Christopher Wren. Ushbu rolik sizlarga yoqqan bo'lsa, bitta like sizlardan o'rgilib ketsin va bizni kanalimizga, Mr. Otabek TV kanaliga albatta obuna bo'lasizlar degan umiddaman. Mr. Otabek TV kanalida ko'rishganda ko'rishguncha.